Assalomu alaykum. Siz Ziyo TV YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kriminal loyihasi va mening ismim Ziyoddin Hakimov. Navbatdagi mudhish voqea tafsilotlari e'tiboringiz markazida. Tayyor bo'lsangiz, biz boshlaymiz. U xafa qilgan insonidan qasos oldi. Sara Maklin ishi. 2014-yilning yanvari edi. Garold Saska ismli badavlat tadbirkorning oilasi otasini izlardi. Detektivlar uning o'limining dahshatli tafsilotlarini oshkor qildilar. Bu hikoya haqida hatto kitob ham yozildi. 19 yoshli Sara Maklin bu ishning asosiy qahramonlaridan biri edi. U juda shirin va xushchaqchaq qiz edi. Fojiali voqeadan oldin u xo'jayini bilan yashardi. Uning ismi Garold Saska edi. Oilasi uni muvaffaqiyatli biznesmen deb ta'riflagan. Ammo u o'ziga xos xarakterga ega edi. U juda qizishgan edi va har doim munosabatlarda boshqalarni o'ziga tabe qilishni harakat qilardi. Ba'zida Garold qo'pol bo'lib tuyulardi, ammo uning oilasi u bilan sodir bo'lgan voqea juda dahshatli deb hisoblardi. Bizning hikoyamiz qahramonlari AQShning Kansas shtatidagi Lawrence shaharchasida yashardi. Shahar aholisi 100 ming kishidan kam edi. 2014-yil 17-yanvar kuni bir o'smir tuman politsiyasiga murojaat qildi. U Kansas kolleji yaqinida yashardi. Lawrence ajoyib joy edi. Bu yerda jinoyat juda kam sodir bo'lardi. Albatta, bu yerda odamlar o'rtasida to'qnashuvlar bo'lgan, ammo bu talabalar o'rtasidagi mushtlashuvlar edi. Ular jiddiy oqibatlarsiz tez tugardi. Yosh bola politsiya bo'limiga telefon qilganida xodimlar buni xuddi shunday kichik voqealardan deb o'ylashgan. Yigitning aytishicha u yuqori qavatdagi qo'shnilardan shubhali, qo'rqinchli shovqin eshitgan. Qandaydir dahshatli narsa yuz bergan bo'lishi mumkin edi albatta. Politsiya tekshirishga qaror qildi va ular joyiga juda tez borishdi. Ertalab soat 23:00 chamasi edi. Hech kim eshikni ochmadi. Politsiya hududni tekshirishni boshladi. Patrulchilar derazalardan ichkariga chiroqlari bilan qaray boshladilar. Ulardan birida yerda hushidan ketayotgan odamni ko'rishdi. Ular ichkariga kirishdi. Bu Garold edi. U qonga belanib yotardi. Uning tomog'i juda chuqur kesilgan. Boshi tanasidan deyarli ajralgan edi. Bu juda noodatiy jinoyat edi. Kim buni qilganini hech kim tushuna olmadi. Tergovchilar tezda u bilan birga yashagan qizning ismini aniqladilar. Bu Sara Maklin ismli 19 yoshli talaba edi. Biroq qiz ham g'oyib bo'lgan edi. U sirli psixopatning ikkinchi qurboniga aylanishi mumkin edi. Sara Garoldni tirik ko'rgan oxirgi odam bo'lishi kerak edi. Ko'pgina guvohlar va tanishlar Garold Saraning ustozi bo'lganini aytishdi. Qiz unda faqat yaxshilikni ko'rardi. O'z uyida u ota-onasi bilan jiddiy muammolarga duch kelgandi. Sara kollejda o'qishni boshlaganidan keyin bu erkaknikiga ko'chib o'tdi va ular orasidagi yoshda katta farq bo'lsa ham ular do'st bo'la olishdi. O'sha kuni ertalab Saraning biologik otasi politsiyaga murojaat qildi. U qizning yo'qolganini xabar qildi. Bu voqea talaba politsiyani chaqirishidan oldin sodir bo'lgandi. Ammo patrulchilar voqea joyiga bormadilar. Maklinning otasi qiziga muntazam qo'ng'iroq qilib turishini aytdi. Ammo bu safar u bir kun javob bermadi. Bu Saraga o'xshamasdi. Ko'pincha politsiya bunday holatlarga e'tibor bermaydi. Chunki o'smirlar ko'pincha uydan qochib ketishadi. Keyin ular yana qaytib kelishadi. Ammo bu safar bunday bo'lmadi. Sara Maklinni tez topish kerak edi. U 1994-yilda Kansas poytaxtidan tug'ilgan. U oddiy, ochiq ko'ngil va shirin qiz edi. U uzun qora sochlari bilan yoqimli ko'rinardi. Uning qiziqishi doirasi keng edi. Biroq uning hayotida hamma narsa silliq kechmadi. Qo'shnisi unga tajovuz qildi. Shu sabab qiz o'smirlik davrida psixologik travma oldi. Shundan keyin uyda muammolar boshlandi. U uyda kamroq ko'rinishga harakat qilardi. Sara ishni va turli yigitlar bilan uchrashishni boshladi. U tushkunlikka tushdi. Qiz hatto o'z joniga qasd qilishga urindi. Shuning uchun psixiatriya klinikasida davolandi. Keyin Sara uyga qaytdi. Ammo u dori-darmonlarni qabul qilishni davom ettirardi.
Garold Saska 1961-yilda tug'ilgan. U har doim juda faol va kuniga 24 soat ishlagan. Erkak yoshligidan tadbirkor bo'lishni orzu qilgan. Shuning uchun u 14 yoshidan ishlay boshlagan. Uzoq vaqt davomida u restoranlarda ma'mur bo'lib ishlagan. Bu unga boshqaruvni o'rganish imkonini berardi. Uni puli yo'q edi va o'z biznesini ochadi. Uning 3 franchising pizzeriyasi bor edi. Ular Topeka va Lawrence shaharlarida joylashgan edi. U Sara bilan uchrashishdan oldin ham uzoq vaqtdan beri restoran biznesi bilan shug'ullanardi. U oddiy odam edi. U bilan muloqot qilish oson kechardi. Erkak turli xil ijtimoiy tadbirlarda tez-tez qatnashib turgan. U cherkov xizmatlari paytida bepul pizza tarqatardi. Garold ko'plab yoshlarga murabbiy bo'lgan. U Sara bilan ham shunday tanishgan. Uning restoranlardan birida ishlagan. Qiz 14 yoshida ishga kirgan. Shundan erkak unga qiziqib qolgan. Doim uni maqtardi, ammo qiz ularga e'tibor bermasdi. 17 yoshida qiz pul yig'ishni boshlaydi. U onasi va otasidan uzoqlashishni xohlardi. Sara o'zini o'zi ta'minlashni istardi. Ammo restoranda yarim kunlik ishlashdan tushgan pul yetarli emas edi. Shuning uchun Sara ota-onasidan uzoqlasha olmasdi. U xo'jayini bilan munosabatlarini yaxshiladi. Sara unga hayotiy muammolari haqida ochiqchasiga gapirib berardi. Va keyin Garold uni o'zi bilan yashashga taklif qiladi. Qiz uning taklifini qabul qiladi. Onasi bundan juda xavotirda edi. Sara va Garold buni zarur chora deb hisoblashardi. Garold shu yo'l bilan qizga kollejda o'qishga yordam berishi mumkinligiga ishonardi. Erkak uning o'qishi uchun pul to'ladi va uni qo'llab-quvvatlaydi. Bir necha oy o'tadi. Bu vaqt ichida ular do'stona munosabatlar o'rnatadilar, yaqin bo'ladilar. Ular boshqa uyga ko'chib o'tadi. Uy shahar chekkasida joylashgan edi. Bu o'sha qotillik sodir bo'lgan uy edi. Sud tibbiyot ekspertlari hujumning shafqatsizligidan hayratda qolishdi. Aftidan jinoyat motivi shaxsiy ko'rinardi. Qo'llari orqasiga bog'langan edi. Topilgan qon izlari tahlil qilindi. Ma'lum bo'lishicha qon faqat jabrlanuvchiga tegishli ekan. Katta ehtimol bilan qiz hujumda jabrlanmagan va bu uning o'g'irlab ketilganini anglatardi. Bu talonchilikka ham o'xshardi. Aksariyat narsalar shkaflardan tashqariga tashlangandi. Jinoyatchi qimmatbaho narsalarni qidirganga o'xshardi. U pul va o'qator qurolni o'g'irlagan. Qurol Garoldga tegishli edi. Tergovchilar uydan qizning barcha narsalari yo'qolganini aniqladilar. Ular aniq shoshqaloqlik bilan yig'ilgandi. Biroq Saraning mashinasi shu yerda qolgandi. Bundan tashqari stolda uning mobil telefoni va plansheti bor edi. Tergovchilar qiz o'g'irlab ketilgan degan qarorga kelishadi. Biroq eng g'alati dalil polga nimadir qon bilan yozilgani edi. Ehtimol bu xabar bo'lgan, lekin tushunib bo'lmasdi. Yagona ma'lumot marhumning mashinasining davlat raqami edi. Mashina ham yo'q edi. Politsiya mashinani faol ravishda qidirishni boshlaydi. Ular barcha video kuzatuv kameralarini tekshirishadi. Uni pul to'laydigan kassa kamerasidan olingan kadrlarda ko'rishgan. Mashina Texasga olib boradigan katta yo'ldan ketayotgan edi. Biroq yozuv juda yomon edi. Tergovchilar haydovchini ko'ra olmadilar. Mashina janub tomon ketayotgan edi. Politsiya yo'lda boshqa kameralarni tekshira boshlaydi. Ammo hech qanday yangi ma'lumot olinmaydi. Stansiya sherifi barcha postlar bilan bog'lanadi. Ammo mashina hech qayerda ko'rinmaydi. Detektivlar qizning do'stlari va tanishlari bilan muloqot qilishni boshlaydilar. Ular Sara va 52 yoshli erkak o'rtasidagi shaxsiy munosabatlarni baholashni xohlashdi. Intim munosabatlar haqida hech qanday dalil topilmaydi. Ularning sevishganlardek muloqot qilishlarini hech kim ko'rmagan. Ular yashagan uyda Saraning alohida xonasi va yotoqxonasi bor edi. Garold haqiqatan ham uning ustoziga aylanganga o'xshardi. Politsiya hatto tasdiqni ham topdi. Ular Saraning ijtimoiy tarmoqidagi postlardan birida surat topdilar. Qiz uni dadasi sifatida tanishtirgan. Ba'zi hamkasblar Garoldni yaxshi inson sifatida ta'rifladilar. Biroq ba'zilar uni buzuq deb
ta'riflashdi. Ular uni yosh qizlarga boshqacha e'tibor qilishini aytishadi. Sara o'z navbatida odobli, shirin va aqlli qiz edi. Ikkalasining ham jinoiy o'tmishi bo'lmagan. O'nlab odamlar bilan suhbatdan so'ng politsiya hech narsa topmaydi. Saraning joylashuvi hali ham noma'lum edi. Ammo shu orada bedarak yo'qolgan uning oilasiga Texasdan noma'lum shaxs qo'ng'iroq qiladi. U hech narsa demaydi va shunchaki go'shakni qo'yadi. Yaxshiyamki politsiya qo'ng'iroq qilingan joyni aniqlashga muvaffaq bo'ladi. Taxminlarga ko'ra, Sarani o'g'irlagan odam qo'ng'iroq qilgan. U yoqilg'i quyish shoxobchasidan qo'ng'iroq qilgan edi. U Texasning Bisha shahri yaqinida joylashgan edi. Qo'ng'iroq do'kondan qilingan. Shuning uchun tergov yozuvini olishga muvaffaq bo'ladi. Videoda qiz do'konga kirib, mobil telefonidagi raqamga tergani ko'rsatilgan. Biroq u juda xotirjam ko'rinardi. Xaridni ham juda xotirjam qiladi. Yoqilg'i uchun pul to'laydi. Keyin u mashinaga o'tirib, haydab ketadi. Politsiyada yangi shubhalar paydo bo'ladi. Qiz Saraga juda o'xshardi. Agar u o'g'irlangan bo'lsa, nega u do'konga o'zi kiradi? Va butunlay xotirjam yuradi. Sara qotil bo'lishi mumkinmi? Oradan bir hafta o'tdi, bu vaqt ichida hech qanday xabar olinmadi. Sara tom ma'noda hammaning radaridan g'oyib bo'ladi. Ammo 2014-yil 25-yanvar kuni kechqurun Florida shtatidagi Glace hududi patrul xodimi o'z hududini ko'zdan kechirayotgan edi. Shu payt u g'alati mashinaga ko'z tushadi. U mashina yo'l chetida to'xtab turardi. Bu yerda to'xtab turish mumkin emas edi. Shuning uchun u mashinani tekshirishga qaror qiladi. Ofitser mashinaning orqa o'rindig'ida bir qizni ko'radi. U g'ujanak holda uxlardi. Patrulchi juda ko'p bo'sh suv idishlarini ko'radi. U bu yerda anchadan beri yotganga o'xshardi. Politsiyachi derazani taqillatib qizni uyg'otadi. Unga u yerda turmaslikni aytadi. Biroq har ehtimolga qarshi patrul xodimi mashinaning davlat raqamini tekshiradi. U qidirilayotgan edi. Politsiyachi qizga mashinadan tushishni buyuradi. U hibsga olinadi va Kansasga jo'natiladi. Mashina tekshirilganda ichidan katta hajmdagi pichoq topilgan. U qonga bo'yalgan edi va shuningdek to'pponcha va bolta ham bor edi. Tahlillar pichoq qotillik quroli ekanligini ko'rsatardi. Lekin sabab nima edi? Suroq paytida qiz bunga erkak bilan birga bo'lgan vaqtlarda sodir bo'lgan voqealar sababligini tan oldi. Saraning so'zlariga ko'ra, dastlab hamma narsa yaxshi edi. Garold unga otadek g'amxo'rlik qiladi. Erkak uni omma oldida ota deb chaqirishini so'raydi. Ammo keyinroq u uni xafa qila boshlaydi. Birmuncha vaqt u bunday suhbatlardan qochishga muvaffaq bo'ladi. Ammo erkak borgan sari qat'iyatli bo'lib boradi. Va u qizdan jinsiy aloqani talab qila boshlaydi. U unga pul sarflagani uchun uni tanbih qila boshlaydi va endi qiz u bilan yotishga majbur edi. Ushbu ro'yxatda ikkita plastik jarrohlik operatsiyasi ham bor edi. Erkakning o'zi uni burni va uning tashqi qiyofasini to'g'irlamoqchi va uni ideallariga moslashtirmoqchi edi. Garold shuningdek ko'krakni kattalashtirish operatsiyasini ham talab qilayotgan edi. Uni kamsitardi. Garold unga spirtli ichimliklar va nasha bera boshlaydi. Va qiz kayfda bo'lganida uni zo'rlagan. Keyinchalik u bilan alkogolsiz munosabatda bo'lishini boshlaydi. Qiz qurbonlik sindromini boshdan kechiradi. Qiz gap-so'z qilinishidan qo'rqardi. Shuning uchun u bularning barchasiga chidashda davom etdi. Garold uni barcha pullarini qaytarib olish uchun qonuniy choralar ko'rish bilan tahdid qilishda davom etardi. Ba'zan u ishga bormasdi. Qiz kun bo'yi divanda yotardi. U ichardi va bu ayovsiz holatdan qanday chiqib ketish haqida o'ylardi. Lekin xayoliga hech narsa kelmasdi. Saraning ruhiy jihati yomonlashdi va bu vaziyatdan chiqishning yagona yo'lini qotillikda ko'radi. Shuning uchun u jinoyatni sodir etadi. O'sha kuni Garold dinamik tizim ustida ishlay boshladi. U Saradan pivo olib kelishni so'raydi. Qiz ichimlikka bir nechta uyqu tabletkalarini qo'shib qo'yadi. Garold qushini yo'qotgach, uning qo'llarini bog'laydi. Qiz uning tanasini ustidan to'liq nazoratni qo'lga kiritadi. Sara jinoyatning dahshatli tafsilotlarini xotirjam va juda batafsil tasvirlab beradi. Qiz oshxonaga borib katta pichoqni oladi. Sara pichoqni jabrlanuvchining bo'yniga soladi. U boshini kesib olmoqchi bo'lib jazavaga tushadi. U tom ma'noda o'zini to'xtata olmaydi. Bir payt Sara uni o'ldirish haqidagi fikrini o'zgartiradi. Ammo endi kech edi.
va u bu ishni oxirgacha oborishga qaror qiladi. Politsiya poldagi yozuv haqida so'radi. Nima uchun yozuv qon bilan yozilgan va keyin o'chirilgan? Qiz qotillikni sodir etganidan keyin ozodlik so'zini yozgan, ammo keyin tasodifan uni o'chirib yuborgan. Garaltni o'ldirgach, u yuvindi va kiyimlarini almashtiradi. Sara telefon va planshetini oshxonada qoldirganini tasdiqlaydi. U kuzatilishini xohlamadi. Uning o'rniga boshqa uyali telefonni o'g'irlaydi. Yoqilg'i quyish shoxobchasidan qo'ng'iroq aynan undan qilingandi. Qiz shaxsiy narsalarini yig'di va ketadi. Va uzoq vaqt mashinani haydadi. Keyin esa kimsasiz joyda to'xtaydi. U yerda bir necha kunni o'tkazadi. Tunlari mashinada o'tadi. Ovqatga faqat fast food yeydi. U keyingi rejalarini qiladi, ammo qiz vijdon azobidan azoblana boshlaydi. U o'zini yomon his qildi va tushkunlikka tushadi. Uni topishganda u qiynalgan edi. So'roq paytida Sara birovning o'lishini ko'rmoqchi ekanligini aytadi. Huquq-tartibot idoralari xodimlari bu gapga yopishib olishadi. Ular uning o'ldirishni orzu qilgan psixopat ekanligiga ishonishadi. 2015-yil 17-yanvarda Sara Maklin birinchi darajali qotillikda ayblanadi. Sud majlisi Lawrence okrug sudida bo'lib o'tadi. Ko'pchilik odamlar qizning tarafini olishadi. Ularning ta'kidlashicha, u hech qachon zo'ravonlikka moyilligini ko'rsatmagan, ammo ayblovchining fikri boshqacha edi. Ko'plab dalillar topildi va ularning hammasi Saraga ishora qilardi. Masalan, u jabrlanuvchining mashinasida topilganligi, u yerda qonli pichoq ham borligi, unda qurbonning qoni va Saraning barmoq izlari mavjudligi va qotillikni uning o'zi tan olgani. Jinoyatning o'ziga xos shafqatsizligi tufayli prokuratura jinoyatchiga umrbod qamoq jazosini talab qilmoqchi edi. Buning uchun faqatgina hakamlar hay'atini uning aybiga ishontirish kerak edi. Ayblanuvchining advokati uni aqldan ozgandek himoya qilishga qaror qiladi. Sud jarayonida u hammani Sara aqldan ozganiga ishontiradi. Himoyachi sudlanuvchining ruhiy muammolari borligini ta'kidlaydi. U retsept bo'yicha dori qabul qilganini da'vo qiladi. Biroq jinoyat sodir etilishidan taxminan 1 yil oldin shifokor unga yangi dori bergan. Bu Saraning ruhiyatiga dahshatli ta'sir ko'rsatgan. U tajovuzkorlik hujumlarini boshlagan. Prokuror qizning qotillik uchun aniq rejasi bor bo'lganida hammani ishontiradi va bu tasdiqlanadi. U bo'yinga qanday qilib jarohatlar keltirish mumkinligi bo'yicha ma'lumotlar qidirgan. Qotillikdan sal oldin tadbirkor tushkunlikka tushadi. Garalt o'zini tushkunlikka tushganini aytadi va hatto o'z joniga qasd qilish haqida o'ylaydi. Shuning uchun qiz uni qurbon qilishga qaror qiladi. Sara qanday harakat qilish kerakligini aniq bilardi. Shunday qilib, jinoyat sodir etilishidan bir necha soat oldin u retsept bo'yicha dori-darmonlarni qabul qiladi. Bu uning g'azabini uyg'otgan bo'lsa kerak. Prokurorning so'zlariga ko'ra, jinoyatni rejalashtirish va tayyorlash uning aqldan ozganligini rad etardi. Bu uning qamoqqa tushishi kerakligini anglatardi. Ammo advokatning guvohlik berishicha, Saraga ko'plab ruhiy kasalliklar tashxisi qo'yilgan. Sudni kutayotganda u bilan birga ishlagan psixiatrning aytishicha, bunday og'ishlar travmatik hodisalar fonida yoshlikda paydo bo'lishi mumkin. Saraning qotilga aylanishi uning o'smirlik davridayoq paydo bo'lgan. U ilk zo'rlangan paytida. Shu fonda uning ichida yangi shaxslar paydo bo'lgan. Ulardan birining ismi Vanessa edi. Sara kabi u juda qo'rqoq edi. Ularning aksi Alisao bo'ldi. U juda shafqatsiz va tajovuzkor edi. U boshqa barcha alter egolarni himoya qilishga tayyor edi. Qamoqxonada psixiatrlar bilan suhbatlashayotganda Sara yana bir narsani, u Garl tomonidan zo'rlanganini aytadi. Qiz o'zini xo'rlangandek his qildi. Bu davrda uning ichidagi shaxslar bir-biri bilan to'qnasha boshlaydi. Vanessa janjal qilishni xohlamaydi. Alisa esa mudofaaga kirishadi. Shifokor tomonidan tayinlangan yangi dori tufayli uning tajovuzkorligi kuchaygan. Shundan so'ng Sara jinoyat qilishga qaror qiladi. Bu vaqtda Alisa erkak tanasi ustidan to'liq nazoratni qo'lga kiritadi. Erkakni aynan Alisa o'ldirgan edi. U shafqatsizlarcha uning tomog'ini kesib tashlaydi. Saraning so'zlariga ko'ra, uning mehribon tabiati Alisani to'xtatishga harakat qilgan, ammo ular buni uddalay olishmaydi. Jinoyatchining advokati uni qamoqqa tashlamaslik kerak deb hisoblaydi. Ayblanuvchi hatto ayrim sud majlislarida ham qatnasha olmaydi. Turli so'roqlarda qiz turli ko'rsatmalar berardi va har safar u samimiy edi. Tergov zo'ravonlik dalillarini topishga muvaffaq bo'ladi.
Garald bu haqda Saraga xabarlarda yozgan. Ammo bularning barchasi tergov davomida e'tiborga olinmaydi. Himoya uchun qiz jiddiy ruhiy muammolardan aziyat chekayotganini ta'kidlashda davom etdi. Keyin hakamlar hay'ati o'z qarorini muhokama qilishga kirib ketishadi. Sara hukm chiqarish kuni keldi. Uning ahvoli adekvat edi, ya'ni qoniqarli edi. U o'zida edi. U oilasini ko'rib yig'lab yuboradi. U sodir bo'lgan voqeadan uyalganga o'xshardi. Shuning uchun u ulardan kechirim so'raydi. Hakamlar hay'ati qizni 1-darajali qotillikda aybdor deb topadi. U umrbod qamoq jazosiga hukm qilinadi. 50 yildan keyin shartli ravishda ozod etilish huquqi bilan. Ekspertlar bu rejalashtirilgan jinoyat ekanligini ta'kidladilar. 2021 yil may oyida Saraning ishi qayta ko'rib chiqiladi. Uning shartli ozodlik muddati 25 yilga qisqartiriladi. Sara hozir ham Topika axloq tuzatish muassasasidagi qamoqda. Uning qamoqdan ozod etilishi mumkin bo'lgan eng erta muddati 2039-yil. Kriminal loyihasi sizni aqlli isqvorlardek hushyor bo'lishga undaydi.